Assalomu alaykum, Chimyonus kanalining aziz obunachilari, zo'yqindan bizga kuzatib borayotgan birodarlar, akalar, ukalar, chorvachqibozlari. Biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Aqshay qishlog'idamiz. Abduvali ukamizning xonadonida sotiladigan sog'liq qo'ylari bor ekan. Necha bosh? 12 bosh aka. 12 bosh toza hisora bular-a? Hisora aka, toza hisora. Sog'liq qo'ylarni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimiz yoqsa like bosib, kommentariy fikrlaringizni bildirasizlar. Kanalimizga mehmonlar ekraningiz o'ng tomonida turgan bo'la bo'lish yoki podpisatsiya kropkasini bossangiz biz kiritayotgan videolar muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Hurmatli birodarlar, ko'rib bittadan like bosib baho berib qo'yasizlar. Hop, buni nechtasi bo'g'oz, nechtadan tuqqan, qanaqa holatini hammasini tushuntirib narxiga dura aytib beramiz. Bundan tashqari ikkita qo'chqorlari bor, ha? Ha, zotga ikkita qo'chqorimiz bor aka. Bitta katta, bitta kichkina. O'zimizning mesli jaydar qo'ylardan ham necha bosh bor? 7 bosh. 7 bosh bor-a ichkarida, ularni ham alohida ko'rsatamiz. Hop, avvalo bular qo'ylarni sekinchi yurg'izib ko'rsatib turmang qani. Aha. Nechta oldi, nechta yoshini aytasiz? Bo'ldi. Oldi nechta tuqqan? Batta aka, bularni ichida 4 ta bo'g'oz qo'yim bor. Yana solyapti aka, birar oyda ag'bag'ida tug'ib qoladi. Tug'ib beradi. Qani mana chichi yurg'izaylicha chaqirib. Kush kush kush. Xo'sh. Mana qaysini bolasi? Sariqni bolasi, qo'chqor. Omonlar hoj aka sotib qo'yganman buni. Birovni qo'yi bu, ha. Shular sherigi birovni qo'yi, sotib qo'ygan. Siz sotib qo'yganmisiz? Ha. Prosta yurib tursin degani uchun bo'g'ozligida olgan, o'tgan juma kuni tug'di. O'zimizning ta qadirdon akamiz yurib tursin dedi, yuribdi. Hozir ajratgani bo'lmadi, ko'rdingizmi, yugurib chiqib yubordi. Undan tashqari 12 bosh bor, hoj aka. Undan tashqari 12 ta. Ha, undan tashqari 12 ta bu. 4 ta bo'g'ozi bor 12 tadan. Nasl bo'g'oz. Mana aka, mana u katta qo'y bo'g'oz, ana turibdi bo'yi baland nariga. Nariga, mana mana qulog'i teshi. Ashi bo'g'oz. Ashi, ha. Ashi bo'g'oz. Aha. Keyin. Mana u qashqa qo'y bo'g'oz mana. Mana bu. Bunisi ham bo'g'oz. Mana bu qashqa birinchisiga bo'g'oz. Ha, to'xli ekan da. Shamga yo'q, to'xli. Keyin yana bitta qora qo'yim bor, tiniq qora qo'y, u ham bo'g'oz mana. Mana. Ha, ha. Ashi ham bo'g'oz. 4 ta bo'g'ozi bor aka. Necha oylik bo'g'oz bular? Bular ashi bir oyda ag'bag'ida tug'adi, xudo xolasa. 4 ta bo'g'oz bo'lsa 8 ta qisir bo'ladimi shunda? Ha, 4 ta bo'g'oz 8 ta qisir aka. Qo'chqor aralashgan yo'qmi? Yo'q, qo'shganim yo'q. Ko'ryapsizmi, qo'chqorlarning turi qo'shganim yo'q. Bo'g'oz nima bo'lsa qo'chqor qo'shib olaverar ekan, degasan? Ha, qo'shib olaveradi. O'sha endi hammadalik har xil-ku. O'shani sotmoqchi bo'lganim uchun qo'chqor qo'shganim yo'q bularga. Hozir narxni qanaqa qilamiz? Narxni qanaqa qilamiz? Hammasiga aytilaveradi aka. Kelishaveramiz. Qisirga bo'g'ozga alohida. Yo'q, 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 bitta aytilaveradi, hoji aka. Qo'ylarni ko'rib o'zlaring baho beraverasizlar aka. Batta aka, ikkita tish buzmagan to'xli bor. Bittasi mana bu qora to'xli mana. Ha. Bittasi mana shu hoji aka. Mana. To'sib turing qora aka. Mana qo'zi tishi bilan turibdi. O'zimi bu? Mana. Ko'rdingizmi? Ha. Qo'zi tishi bilan turibdi aka. Bo'g'oz masa bu? Yo'q, qisir bu. Muncha katta qo'ydi. Bolani zo'r bergan. Juda katta qo'y bo'lar ekan, katta bo'lsa. Katta bo'lsa katta qo'y bo'lar ekan o'rtoqlar. Xudo xolasa aka. Yana bitta qo'chqorga tayyor ekan-da. Qo'chqorga tayyor qo'yilar. Dori ko'llari hamma yoqib qo'yilgan, cho'miltirib qo'yildi bir martadan. Emlamalari qilingan. Emlamalari qilingan, hamma yo'g'i. Dori ko'li qilingan. Yo'q, yo'q, ko'rsatmasin, zo'r. Aka, batta 3 ta 6 tish qo'yim bor. Qolgan hammasi standart 4 tish. 3 ta 6 tish bor, qarang, 2 ta to'xli tish buzmagan. Ha. I 3 ta yo 5 ta bo'lsa 7 ta 4 tish qo'yim bor. Tishlarni ochib ko'rsatib. Nechta tuqqan? 7 4 tishingiz degan. 2 ta tuqqanmi? 2 tadan tuqqan, 2 martadan. 6 tishingiz 3 tadan tuqqan bo'ladi. 6 3 martadan endi tuqsa 4-uncisini tug'adi. Ha, qochsa. Hali naqa ikkinchisi, birinchisi deyish kerak yo'q. Haqiqatan shunaqa aka. Xullas, quyug'i suyug'i bitta narx aytaverasiz, holatga qarab kelishaveradi. Ha, holatiga qarab kelishaveradi. Mashina bola qo'ydan tashqari bitta narx aytaverasiz, ha? Yana bola qo'ydan tashqari aka. Hammasini optim olaman quyug'i suyug'i deganga 10-12 boshda arzon qilib berasiz. Arzon qilib beraman, o'zim olib borib beraman aka. Ammo texnikam yo'q, lekin qilib beraman, texnikam yo'q, qilib beraman. Necha pul? O'zim tashlab beraman aka. 3,5 million emas, hoji aka. Ha. 3 million 300 mingdan beraman, kami ham bor. Kelishlar. Kelishiladi. Bitta olganga ham, ikkita olganga ham. Ha. Qarang, tanlab olsa ham 3 million 300 dan kami bor, hammasini olsa ham. Hammasini olsa ko'proq tushib beraman hoji aka. Tanlab olsa ozroq tushib beraman. Ha, kelishuv holatiga qarab. Kelishuv holatiga qarab aka. Tanlab olsa ozroq tushib beradi, hammasini olsa ko'proq tushib beradi. Mana hoji aka qo'llar tishini ham ikkitasini ko'rsatib qo'yaymi? Mana. Eng yosh kattasi shumi? Yo'q. Bu bas.
Xullas hozirgi yoshi katta qo'y batta ashqashqa qo'y una, tumshug'i ham qashqa. O'sha yoshi katta qaribas lekin. O'sha 6 tish qo'y, keyin yana 2 ta 6 tish qo'yim bor. Mana u kashdan 6 tish, yana bitta 6 tish qo'yim bor. Qolgan hammasi 4 tishdan 2 ta tish buzmagani bu. Gap yo'q, kam. 3300 ming so'mdan kami bor. Telefon raqamingiz Telegram bor edi. 88-li 419 9699 9699 yebichlari yaxshi. Agar hoja aka mana bunaqa qo'ylar olsa mana manular turibdi-yu mana hoja aka. Mashinalar olsa ikkitasini oladigan bo'lsa bo'lishini 6.5 ga beraman hoja. Tashlanlarda-ya. Yo'q, qarangda o'zim qarang. Agar shu ikki qo'yimni olib qo'ysa-da, mana tushib bermayman, bas tushib beraman-u. Bo'lish 6. Asha nari orqadagisi bo'g'oz aka yelin solyap, shuncha yelini bilan turibdi. O'sha qo'y. Ha. O'sha bo'g'oz, naqd bo'g'oz aka. Agar o'shalarni olsa aka 6.5 millionga beraman jupini. Ey, xullas sizdan boru. Hammasini olib savdo qilish kerak. O'shanda ordan tushar ekan. Xudo xolasa aka hammasini birov olib bitta qo'chqorni qo'shib yuborsa hoji aka, zo'r bo'ladi. Ani 3ta 4ta tug'i beradi, yana qochib qolaveradi. 4ta bo'g'oz qo'yim bor aka, naqd bo'g'oz 4ta bu. Qolgani qisir aka. Nomerni aytdiga. Ha, endi batta aka 2ta qo'yim aniq egizaychi. O'sh ko'kish qo'y turibdi-yu. Ha. Chunki asha ikkovini dehqondan olganman o'zim, bolalarni ajratib sotib oldim, 15 kun bo'ldi bolalarni sotib olgan. Kam bo'lmaydi. Asha 2ta egizaychi naqd qo'yim bor, qolganiga garantiya beraman. Lekin asha 2tani o'zim ko'zim bilan 2ta bolasi bilan olganman, bolalarni sotib oldim ajratib. Gap yo'q. Endi ala qisirib. Endi qo'chqorlar nari sog'liq orzonlarini ko'rsatamiz. Ha, orzonlar, puli yengilroqlarni olib chiqamiz. Endi puli yengilroq orzonlarni ko'rsatamiz, videomiz davom etadi. Lak bosib turinglar, qani ketdik. Qayday, mana shunaqa qayday. Yemasa ichmasa qatarib olasiz. Mana aka, yemasa ichmasa qo'ymani. Eshigin tagiga olib boraman pulsani edi. Hoji aka zaklab tashlab bersa, kelasiz. Yo kelib ko'rib ketib olib kelasiz. Yo'q, nasiyaga yo'q. Hammasini bitta odam olsa, nasiyaga. Bo'ldi, qamadik tog'a. Hammasini bitta odam olsa, o'rtoqlar. Kelishtirib beraman hammasini olsa. Mana qarang. Xo'p, hurmatli birodarlar, akalar, mana qo'chqorlar. 100 necha kilo mana sarig'i? 115 kilo shu turi shoqol. 115 kilo. Sarig'i mallasi. Ha. Bo'laveradi. Qorasi necha kilo? 80 kilo chiqadi. 85 kilo. 85 kilo. Tri vazniga endi qora 2 tish bu 6 tish. Qora 2 tish. Ha, bu sarig'i 6 tish. Malla 6 tish. 6 tish. Ikkovsi ham qo'yga qo'yadigan orasi yaxshi holatda. O'zi sarig' qo'ydan ajradi, qo'yda yuruvdi. Aha. Akamizni qo'yini ichi dedi, ajratdi, qo'ylar qochib bo'lgan ekan. Yaxshi. Mana qo'ylaringiz ham ko'rsataveringlar. Ha, ular ko'rsataveringlar hoji aka. O'zimizning mesli jaydar qo'ylar. Jaydar qo'ylar. Pullar yengilidan. Pullari yengilidan. 6 bosh. 6 bosh. Qochgani yo'q, bo'g'ozi yo'q ichida. Yo'q. Qo'chqor bilan ko'rishgan yo'q bular. Endi hozir ko'rishgan ekan. Ha, endi mana svidaniya bo'lyapti o'rtada mana. Qayt. Hoji aka, bu qo'ylarcha yoshi ulug'. Ha. 4tasi 8 tish. Oma tish bosgani, tishini maydalagani yo'q. Ha. 4tasi 8 tish, ash qashqa bilan. Mana u qo'y, mana bo'yi balatroq qo'y turibdi-yu, chetda borra. Nariga, ha. Ha, mana mana mana. Ha, bo'ldi, bo'ldi. O'sha qashqa ikkalasi 4 tishdan. Bular 8 tish qolgan, 4tasi. 4tadan tuqqan qo'y bor ekan-da. Shunaqa 4tadan 5tadan tuqqan ekan. Ha, kam bo'lmaydi. Shunaqa qo'ylar. Qisirga yemlab olsa bo'laveradi. Yemlab olsa bo'laveradi. Mana ularning ikkitasini qo'yib qo'ysa bo'laveradi. Qolganini yemlab olish kerak, ha. Ikki yoshini yemlab olish, boqish kerak. Ha, qolganini yemlab olish kerak shu. O'tqaripi bular aka, prosta nochor bo'lib qolgan. Nechi bilan endi? Anajoni sog'. Bular hoji aka, bularini aytavering. Hammasini bir joyda olsa 21 dan beraman. 21 dan kami bor. Kami ham bor, o'tib ham beraman hammasini 6 o'n olganiga. 100 ming so'mdan kami bor. Tanlab tanlab savdolashilaveradi. Savdolashilaveradi, kelishaveramiz aka. Ammo o'zi 6 dona qo'y ekan. 6 dona, bitta olib tashlab qo'ysa. Ya'ni ikkovini bitta odam olsa boqqani. Ha, 4tani yemlab olsa bo'laveradi aka. Bo'laveradi. Shunaqa aka. Shunaqa. Qo'chqorimiz necha pul kattasi? Qo'chqor kattasi hoji aka 6.5 kam bor. 6.5 million kam bor. 115 kilolik qo'chqor. 115 kilo tirik. Tushgan, qurbonlikka ikkalasi ham bo'laveradi, yem yegan. Yeti ham, qo'yga qo'shib yuborsa ham bo'laveradi. Bo'laveradi. Mana bu qorasi 2 tish. Nechi pul bu? Mana tishi. Kepay bosib qoldi. 2 tish. Kichkinasi nechi pul? 4.5 aka, kami bor. Kichkinasi 4.5 ga 6.5 million kami bor. Bir joyda olsa yana ham kelishtirib beraman. Ikkovsini olsa shunday kelishtirib beraman aka. Xo'p, hurmatli birodarlar, aziz vatandoshlar, Naxnavoz bilan tanishtirdik. Yemasa ichmasa qaytarib olishadi. Tanajoni sog' yemasa ichmasa qo'y bizniki aka. Gap yo'q. Qurbonlikka ham ikkalasi ham bo'laveradi. Bo'laveradi. Xudo xolasa bo'laveradi aka. Yebishlari zo'r, yuvosh qo'chqor ekan-a. Ha.
Yuvosh. Yaxshi kam bo'lmay. Nomringiz aytdik-ku, Abdual. 88-lik. 88-lik. 419. 419. 96-99. 96-99 dastavkasi bor, dastavkasi. Dastavkasi bor, qilib beraman. Gap yo'q. Bitta o'ganga ham, to'rtta o'ganga ham. Ha, qilib beraman, aka. Hurmatli birodarlar, akalar, ukalar, opalar, singillar, videolarimizda so'zlarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, ma'zur tuting, qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin. O'zingizni o'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmang, biz yana uchrashamiz. Salomat bo'linglar. Aha, tamam.